Film Craft namoyish etadi. Ssenariy muallifi Sachin Bhaumik va Ravi Kapoor. Tasvirchi Samir Arya. Bastakor Rajesh Roshan. Prodyuser va rejissyor Rakesh Roshan. Izhorsiz muhabbat. Zo'r yigit ekan. Bu yigit emas. Olov. Qani. Buyoqqa kechi. Kelaqa. Raji sohib, kim bu yigit? Bu yigit meni eng vafodor itim. Agar tarozini bir pallasiga unib, ikkinchi pallasiga boshqa itlarimni qo'ygudek bo'lsam, bu turgan palla og'ir keladi. Yabash. Yasha var. Yasha Shankar. Senga qo'yil qoldim. Uni shu yoshga kirgizib, sher yurak qilgan kim? Raja sohib. Uni burgutdek olg'ir bo'lishi kim o'rgatgan? Raja sohibingiz albatta. Tentak voyim. Raja sohib. Raja sohib. Falokat! Kondagi ishchilar ish tashlashdi! Nima bo'ldi? Birortasini qulog'iga cho'g' tushdimi? Cho'g' uka esi miyasiga tushganga o'xshaydi. Bir ishchi zirrasini do'pposlayapti. Urmang dadam! Urmang iltimos! O'ldi qiling! O'ldirib qo'yasiz! Dadamni urmang! Xudo haqqi! Iltimos urmang! Urmang dadamni! Urmang! To'xta! Bu yerda nima bo'lyapti, Brijva? Aka, alavu qiz boshida savati bilan kelayotgan ekan. Menga yoqib qoluvdi. Qo'lidan ushladim xolos. Ey! Raja sohib, erkak toy ukangizga qo'l ko'tarasizmi? Axir u bolaligidan shunaqa-ku. Sen kim tur? Qulog'ingga quyib ol, Brijva. Har bir ishimizning ayoli, qizi, opa-singlimiz hisoblanadi, shundaymi? Men shu yerning hojasiman. Bular esa meni xalqim. Men ularning yerdagi xudosi sanalaman. Endi yo'qol bu yerdan. Yo'qol dedim. Afarin! Afarin! Olamgir, Jahongir zamonasidan beri bunday haqgo'ylik bo'lmagandi. Aka o'z ukasini jazolasa-ya,
Tarsaka Brijva sohilning yuziga tushdi-yu, meni etlarim jimirlab, yuragim urushib ketdi. Agar gaplarimga ishonmayotgan bo'lsangiz, mayli, qishloqning eng vaxshi iti meni tishlab olsin. Men tayyorlarman turli dori-darmon, shu onda Raja sohibni olqishlayman bearmon. Yashasin Raja sohib, yashasin! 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 Xonimlar va janoblar, men janobdan mol bo'laman. Haqiqatni aytaman hammaga, garchi yoqmasa ham hech kimga. Nimalar demaljiryapsan? Qishloq erkaklari ayollarni qo'l kabi sotib olishlari haqida gapirmoqchi edim. Ana uchol qarilarni yoshartirishga qodirman deb dori sotib kun ko'radi. Laqillatishdan boshqa narsaga yaramaydi bu chol. Qirt ahmoqni o'zi. Kim meni chaqirdi? Dada, u shuncha kasilib simiz aytdi. Siz ahmoq, men esa sizni o'g'lingizman. Ey, masxara bozlarday nimaga qo'g'irsoq ko'tarib yurasan? Agar men ahmoq bo'lganimda osmondan tushgandek osongina pul toparmidim, a? Oson pul? O'zingizda kalan laqillatib, o'shira vazingni. Tabi paki. Labay, yerimga kuchliroq dorilaringizdan bersangiz. Kuchliroq? Oldingi berganingizdan foyda bo'lmabdi-da, nima dedingiz? Ha, aka, o'sha doringiz menga ta'sir qilgani yo'q. Shunaqa deng. Hech qisi yo'q. Bu safar shunaqangi dori beraki, asti qo'yaverasiz. Menga ber. Bera qol. Hamma jamuljam bo'ldi. Roja sohib qanilar? Oje. Bu nima xo'ji? Sen la'natini deb ukam Brijvaga qo'l ko'tardim, ha? Evaziga hozir seni pichoq bilan silayman. Axir xo'jayim. Ukangiz, ayollarimiz, qizlarimiz o'shatiga. Harom it. Senlarda bolalarning onalarini qorinlardayoq meni qulumga aylanishadi. Shuni bilib qo'y. Ular bilan ko'ngli qusaganini qilaman. Xotining, qizing, keliningdan xohlaganimcha foydalanaman. Bunga haqqim bor. Chunki hammasi meni xibsimda. Yo'q. Biz e'tiroz bildiramiz, bunga qarshi chiqamiz. Abar, itlarga tashla. Bu yerda nima qilyapsan? Nimani ko'rding? Hech nima ko'rmadingmi? Nimani ko'rding? Gapir! Nimani ko'rding? Gapir! Brijva? Nima gap? U hammasini ko'rdi, lekin bo'yniga olmayapti. Gapir! Buni gapirganini qayerda eshitgansan, Brijva? Gapirish uchun ovoz kerak. Bu bechorada ovoz nima qilsin? Axir u soqov-ku. Soqov. Soqov bo'lgani bilan ko'ramas-ku. Lekin u hammasini ko'rdi. Shankar. Brijva, men savodsizman. Lekin uni bolaligidan ko'zlariga qarab haqiqatni o'qiy olaman. U hech nimani ko'rmagan. Bor Shankar, bora qol. Thank you.
Ajoyib mehmondorchilik bo'ldi. Gap yo'q. Bugun yana ko'p ichib yubordingiz. Ay lanet ya. Ek közün göktekar 20 yıldan beri şu yerden uyakka bir yakı otama. Kelep kelimin faylisi mi namar? Raja sahibinin büyükleri bu. Bu dünyaya gitip bakı diye bulsam. Raja sahibine sen doğru terle beresem mi benim oranımda? Közün yakarı sen bulmaydı mı? At kim kele etken eken? Ana, bürüc ve got. Oy, nima qilyapsan? Hazırlaştım. Roza sohob. Namuncha sovg'in solasan. Axir dushmaningiz yo'q-ku. Bu qo'rg'on, qorovul, soqchilar, ana itlar nima kerak bor? Nima qilasiz ularni? Bilsang agar. Nihol kabi dushmanlik ham kutilmagan joyda, kutilmagan kimsada paydo bo'lishi mumkin. Arpa kola yürse mi Raja ben? Ne ben bilendir ulardan acıralı turuşum gerek ki? Sizi komiser soru yaptılar. Ha komiser yapır. İşinizde mi? Gülesize. Bu masam ki. Kızını tuyge elbette bana ben. Taşlanma. Aman bul wonderful. Aman bul. Wonderful mas Raja sahip. Wonderful. Ne? Ne mi farkı var? Show.
Ey tohta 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 tohta. Ey ahmoq, kimga ishora qilyapsan? Toy chori, chori. Chori emas. Gori. Gori men ismim, ya'ni oyning bir parchasi. Gori, gori, oyning bir parchasi. Hoy, oyning parchasi. Qani? Yo'ldan qochsa? Nimaga? Nima uchun? Yo'lda o'tiribsan. Shuning uchun? Yo'lda o'tiribman? Yo'l bizni tagimizdan o'tganda. Ha. Bu qiz jinniga o'xshaydi. Nima deding? Hali gori jin nima? Meni jinni dedingmi, a? Qani, yana bir qaytarginchi. Ha, mo'ylov. Mo'ylov? Hmm. Ha. Sen nimaga ko'zingni no'q qilib baqirib turibsan, chol? Chol? Chalamas. Bu kishi yozasa sohib bo'ladi. Dadaji, dadaji. Bolalar, dadajiga salom beringlar. Salom, dadaji. Hoy, Gori. Sen qizni dastingdan tinchlik bormi o'zi yo'qmi? Bir qarasa birovni bog'iga tushasan, bir qarasa birovni echkisini bo'shatib yuborasan. Qani uyga yurchi. Bunaqasini ko'rmagandim. Rosa ketib olgan ekan. Bo'yi yetib qolsa ham bolaligi qolmas ekan-da. Yo, toba shu baqaloq ketib olgan ekanmi? Nah, ho'kizmi o'zi-ku? Ho'kiz? Bo'lasam-chi? Belini o'zi katta o'ladi. Oy, tentak, men kattasini emas, yoshini aytyapman. Olova, olov. Husniga gap yo'q. Nega kulasan? Kulguli gap gapirdimmi? Gap ketdi qiz bo'lsang ham yosh bolalar bilan o'ynaysan. Senga qachon aql kirarkini? Aql chiqmagan bo'lsa qayerdan ham kirsin? Voy xudoyim. Ota-onang ku bir chaqa ham qoldirmay seni boshimga balo qilib o'lib ketishdi. Akang bo'lsa Dubayda mazza qilib yuribdi. Hamma tashvish meni boshimda. Hay kenayi. Akangga til tekizmay ularni jo'natayotgan pullari bilan kunimiz o'tib turibdi. Bo'lmasa hammamiz ochimizdan o'lib ketgan bo'lardik. Bo'pti, bo'pti. Tezroq bo'la qol. To'yga borishimiz kerak. Roja sohib? Keling, xush kelibsiz Roja sohib. Keling. Roja sohib, bizni unutib olgan bo'lsangiz kerak deb o'ylagandim. Qishlog'imizga kichik inspektor bo'lib kelganding. Mana endi bosh komissar darajasiga ko'tarilding. Qarabsang, iste'foga ham chiqding. Senday odamni esdan chiqarib bo'lar ekan, ha? Qanday sohib jamola. Ko'zing quvnaydi. Xurliqoni o'zi. Roja sohib, zamon o'zgaryapti-yu, lekin sizning odatlaringiz o'zgarmayapti. Salom komissar sohib. Salom, salom. To'ylar muborak bo'lsin. Eshitib juda xursand bo'ldik. To'yimizga tashrif buyurganingiz uchun sizga ham katta rahmat, jamolaji. Mana, qizingiz ham to'y bo'lyapti, sohib. Endi bizni jiyan haqida ham o'ylasangiz. Shunday bebaho jiyaningizni turmushga uzatishda qanday muammo bo'lishi mumkin? Muborak bo'lsin, muborak bo'lsin. Roja sohib aytdilarmi? Bo'ldi. To'yga o'zlari bosh bo'ladilar. Ha. Roja sohib? Ha. Nayg'ah rojasi shu kishi bo'ladilar. To'g'ri aytdim, Roja sohib. Roja sohib. Katta rahmat. Tashakkur, Roja sohib. Salom, Roja sohib. Go'y. Roja sohibga ta'zim qil. To'y boshi o'zlari bo'lar ekanlar. Ta'zim qil, qizim. Ta'zim qil, ta'zim qilsang-chi. Sohib jamol, ish vaqti ketdi. Demak, bu yog'i ko'ngildagidek bo'ladi.
Gori. Gori. Gori beni çakır yaptı. Bana. Bana men. Men keti yapman. Keti yapman Gori. Gori. Raja sahib. Raja sahib. Gori. Raja sahib. Gori. Nima bo'lyapti? Nima bo'lardi? Sal bo'lsa derazadan tushib ketardiz. Ushab qoldim. Turi. Tura qoling. Qo'lingizni ber. Voy! Ay, belim sirqirab ketdi-ya. Ya? Tomiriz yosh yigitlarnikida yuryapti-ya. Gori tufaylida. Gori'ni hayolimga keltirishim bilan nafaqat qon tomirim, balki butun a'zoy badanim harakatga tushib ketyapti. Butun badaningiz? Ha, da. U meni sehrlab qo'ydi. Qayerga qaramay, faqat Gori'ni ko'ryapman. Roja sohib, uni qayerda ko'rsangiz ko'ring. Lekin deraza oldi ko'rmang. Bo'lmasa, to'g'ri asfala sofilingga jo'naysiz. Soy zo'rlab turmushga bera olmaysiz kenaya. Uni ko'rmagan bo'lsam, tanimasam, kuyovni ko'rmay turmushga chiqib bo'ladimi? Nima dedinglar? Hech qachon, hech qachon. Jim bo'linglar, shaytonchilar. Qani bir to'yolaringni shiqillatinglarchi. Men bilan kelnaying senga ota-ona deymiz. Qizim, nima qilsak ham seni baxtingni o'ylab qilamiz. Ha. U ancha obro'li odam. Badavlat odam. Rohat farog'atda yashaysan. Xonimlardek yashaysan, malikalardek. Uf! Xonimlardek yashaymanmi, malikalardekmi? Baribir kuyovni ko'rmasdan turmushga chiqmayman. Rasvo bo'ldik-ku. Kuyov to'rani ko'rmagan ma'qul edi-ya. Gapal. Otni egarlagan bo'lsang opke. Qalbingda ne gaplaring bo'lsa, gapir menga, eshitayin. Nima qayib qolding? Sen haligi soqov emasmiding? Kim kemani soqov deb o'ylasa, ahmoq bo'ladi. Ey, og'ayni, menga qara, qachon gapira boshlading? Ha, shu 15-20 yil bo'lib qoldi. Bundan chiqdi sen soqov? O'zimni soqovlikka solib gaplaringni eshitib yuravergandim. Senlar bo'lsa, bu soqov kimga, nima yam deya olar deb o'ylardinglar? Lekin mana endi Roji sohibga borib, hamma gaplaringni chaqib beraman. Yo'q, yo'q, og'ayni, o'tinib so'rayman, aytma. Bo'lmasa ishimizdan gilamas, jonimizdan ham ayrilib qolamiz. Ha, jonimizdan. Ishingdan ayrilasanmi, joningdan ayrilasanmi, baribir aytishimga to'g'ri keladi. Yo'q, yo'q, og'ayni, iltimos, aytma, rahim qil. Ey, o'tkayni bos. Namuncha vahima qilasan, yuragidan ham bor ekan va. Shankar og'zini qimirlatib turdi, o'rniga men gapirdim. Nima? Sirishtirib nima qilasan birodar? Ba'zida shunaqa ham hazillashib turamiz, ha. Men og'zimni qimirlatib turgandim. Birdan bolaligimda gapirganim yodimga tushdi, tushundingmi? Demak, ikkalangiz bir bo'lib meni ahmoq qilibsizlar-da? Bolaligimda gapirganim yodimga tushdi, tushundingmi? Demak, ikkalangiz bir bo'lib meni ahmoq qilibsizlar-da? Bu dunyoda kim kimni ahmoq qilmagan ekan? Hamma bir-birini laqillatib kelyapti. Mana bittasi sensan. Nomi chanqaysan, otxonangga borsang-chi. Roja sohib! Roja sohib! Roja sohib! Xushxabar! Xushxabar! Tog'asi to'yga rozilik berdi! Nima? Kelloysi ham rozi! Go'richi! U norozi! Norozi? Nima uchun? Meni nima kamchiligim bor ekan? Oynaga bir qarang. Voy Roja sohib, har qanday tashxisni dorisi menda bor. Nega tushkunlikka tushasiz? Mana. Dorilaringni ichib hech qanday foyda ko'rganim yo'q. Ya bunisini ichmaysiz, surasiz. Qayoqqa? Sochingizga. Ha? Qora soch ko'rinishingizga sabosi ham o'zgartirish kiritadi. Sochni qoraytirgan bilan mana u ajillarni qayoqqa yo'qotaman? Ulardan qanday qutulaman? Topdim. Unga surat yuboraman. Bular nima? To'yingga rozilik berib yubordik.
Menden so'ramasdimi? Qizim, bizni g'arib qo'ylamizga baxt qush qo'ndi. Kiyov naq olmasmi o'zi? Ha, qizim. Kenayi. Avval ham aytganman, yana aytaman. Ko'rmay turib hech ham turmushga chiqmayman. Unda suratini ko'r. Yo'qmasa hoziroq rad javobini beramiz. Sovg'alarini qaytaramiz. Ko'rsating-chi? Ko'rsata qo'y. Ha, mana ko'r. Pochamizning surati, pochamizning surati. Voy, ketvergan ekanmi? Kachiknalibdan. Pochamiz yashgan ekan. Gori kelyapti. Gori kelyapti. Gori. Gori surat qani? Sendan so'rayapman. Kuyov artistga o'xsharkanmi? Qani ko'ring-chi. Ketib o'rgan ekanmi? Pochchamiz kelishgan ekan. Nimaga tikilib qoldi? Sen gapira olasanmi? Gapira olaman. Ko'ra olaman. जीने लगे हम पाले।
किसके बस की बात है दिल का आ जाना किसी पर किस्मतों के हाथ है चाहना ना चाहना किसके बस की बात है किस्मतों के हाथ है Rojan uyiga kelsa gar kelin hayot bo'lar yanada go'zal tullar esa ha uylanayotgan Rojaku siz nega xursand bo'lyapsiz ishing bo'lmasin kayfiyatimni buzma bekorga xursand bo'layotganingiz yo'q to'g'risini aytaymi unda eshit avval aytchi men nima uchun sochimni qoraga bo'yayapman ko'nglingiz qorada o'shanga moslashtiryapsiz kim deytamiz To'yimizni o'ylab sochimni qoraga bo'yayapman. Dada! Nihoyat biznikida ham to'y bo'lishi esizga tushibdi. Gapingizdan men ham hayajonlanib ketdim. Unga rostdan ham to'y qilishimiz kerak ekan. Demak, to'y qilarkanmiz-da. Ha, o'g'lim, to'y boshlayveramiz. Shunaqami? Qachon? Kimga? Haligacha har kuni uyimizga keladigan bor-u. Har kuni kelib ovqat pishirib ketadiganmi? O'shani aytyapsizmi? O'sha, butun yumushlarimizni bajaradigan-chi? Dadajon, meni rossiyalik uylantirmoqchimisiz? Rossiyalik meni bo'lajak umr yo'ldoshim. Sen esa bo'lajak onang. Onang! Yo'q! U meni bo'lajak xotinim. Siz esa keliningiz. Yo'q, bu meniki. Meniki! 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 Rossiyalik! Ikkovlari bir paytda-ya? Ha! Oy, xudoyim! Rasili! Rasili! O'zing ayt, qaysi birimizni yaxshi ko'rasan? Men Mittvoynimi yo Mittvoyni otasinimi? Uyalma, hozir uyaladigan vaqt emas! Rasili bo'lsa keringdan uyalma, gapira qol! Kimni yaxshi ko'rasan? Gapira qol! Bo'la qol, jonginam! Ayta qolsang-chi? Ayta qol! Qani endi turinglar. Olov atrofida aylaninglar. Vadhuko pratham kijiye. Om Karpur Gauram Karuna Avataram Sansar Saram Bhujagendraharam. Dada, bu qanaqasi? Nima? Roja sohib to'yidumlarimizni ham buzib yubordilar-ku. Nega? Axir kuyov degan kuyovnakarlar bilan ovqatda kelardi. Keyin kelin bilan olov atrofida aylanardi. Ish qilib oxiri baxayr bo'lsin, Timbol. Ishing bo'lmasin. Ular roja. Nima qilsalar ham to'g'ri qilyaptilar. To'g'ri qilyaptimish. Thank you.
Panditji, dualaringizni o'qiyvering. Oxirgi aylanishimiz qoldi. O'zim nihoyasiga yetkazaman. Lekin o'qing. Siz nima desangiz shuda. Nikoh marosimi tugadi. Olov atrofida 7 marta aylanishdi. Ularni muborakbod etishingiz mumkin. Siz? Bu yerga qanday kelib qoldim? Endi eringman. 7 marta muqaddas olov atrofida aylandik. Yo'q, yo'q. Bo'lishi mumkin emas. Men sizga rozilik bermaganman. Men bu nikohni tan olmayman. Meni aldadinglar. Aldadinglar. Ay jonidan. Aldamchilik deysanmi? Firibgarlikmi? Bular ish bo'ldi. Orzuyimga erishdim. Ruxsoningiz bemalol to'yishim mumkin. To'y qilib uylandim. Endi qonuniy xotinimsan. Yaqinlashma. Baqiraman. Birinchi nikoh kechasi hamma kelinam baqiradi. Sen ham mayli baqira qol. Qani menga qo'lingni tekizib ko'rchi. To'xta. Yordam bering. Qayoqqa ketyapsan? Sen meni o'ldirmoqchimisan, ha? O'zimni o'ldiraman. Go'rini faqat bu dunyoda. U dunyoda ham senga nasib qilmaydi. Hech qachon rozi bo'lmayman. O'lsam o'laman, lekin seni yerim demayman. Bilib qo'y, sen aytganing bo'lmaydi. Qo'y yuboring. Hayoting ham, mamoting ham mening hukmimda. Hammasini men hal qilaman. Xohlasam, hozirning o'zidayoq maqsadimga erishishim mumkin. Lekin unday qilmayman. Chunki men seni o'zimga umr yo'ldosh qilib tanladım. Yok. Şu maksatta senge uylandım. Canım. Seni mecburlamayım ben. Uz halinge koyamayım. Razılığını kütemem. Şu dey kün keledi. O şey künü kütüb yaşayman. Gauri. İntizarıyla kütemem. Kulyapsan ha? Qarab turib yaramga tuz sepyapsan ha? Tomosha qilyapman, o'ylayapman, hayron bo'lyapman. Mendan ham go'zal, mendan ham latofatli gulni olib kelib, endi xushbo'y atrini hidlolmayapsiz. Bindi. Aytishlaricha, ayol ko'nglini ayol bilarmish. Uni ko'nglini topib ko'ndirsang, istagan narsangni muhayyo qilaman. Roja sohib. Jim. Gapimni bo'lmay tur. Meni yaxshi bilasan, buni aytishga hojat yo'q. Ertangi bazimga uni kelin libosda olib chiqsang,
seni zeb ziynatlarga ko'mib tashlayman. खुद कहीं जोश में देखने वाला होश न खुद कहीं जोश में देखने वाला घूमते में चंदा फिर भी है फैला चारों ओर उजाला होश न खुद कहीं जोश में देखने वाला अरे होश न खुद कहीं जोश में देखने वाला जोश में देखने वाला होश न खुद कहीं जोश में देखने वाला घूमते में चलता है फिर भी है फैला चारों ओर उजाला होश न खुद कहीं जोश में देखने वाला अरे होश न खुद कहीं जोश में देखने वाला खुद कहीं जोश में देखने वाला
O qasni senga ham tegishi mumkin edi, lekin senga akamni ko'ngli tushgan. Akam seni yaxshi ko'radilar, men esa ularni. Shu tuyg'u seni saqlab qoldi. Ko'rnamak qiz. Mendek odam qarshingda bosh egdim. Xonadonimiz shonini saqlash uchun odamlar oldiga kelin libosida binjani olib chiqdim. Sen meni sharmanda qilmoqchi bo'lib qochishga urinding. Meni asl basharamni endi ko'rasan. Senga yaxshi gapirgandim. Ko'nglingga qaragandim. Endi g'azabimni ham ko'rasan. Och qolganingda, suvga tashlab bo'lganingda, rojaning har bir imosiga qarab harakat qiladigan bo'lasan. Shankar, sen ham o'sha haqda o'ylayapsanmi? Gouri bilan yaxshi ish qilishmayapti. Bunaqa noinsofliklar haqida bolaligimdan eshitib kelaman. Bu yerda bir gap borga o'xshaydi. Seni bilmadim-u, meni ko'nglim nimalardir sezyapti. Shu ishni tagiga yetmasam, tinch o'tirolmaydigandayman. Dadamni aytyapsanmi? Gopal nima? Nimani og'zimga soling? Tuflamoqchimisan? Tuflaging kelayotgan bo'lsa, tuflayver. Nima? Ko'ngling behuzur bo'lyaptimi? Qayt qilmoqchimisan? Tushundim, haqiqatni dadangdan bilish kerak deyapsanmi? Mana marhamat, yana bitta qadah. Yana bitta qadah, yana bittagina qadahni xuddi cho'lga ketishdan oldin tuyani suvga bo'ktirganday sharobga bo'ktiryapsan. Nima, men tuyamanmi? Tuyamanmi? Menga qarang, shahzodam, o'zingiz chaqirdingiz, men keldim. Ovqatlantir dedingiz, ovqatlantirdim. Ichir dedingiz, ichiryapman. Lekin nimagadir hanuz chan qog'iz bosilmayapti-ku. Kela bor joyinginam, mana hozir chan qog'im bosiladi. Bir, ikki, uch, to'rt, besh, Beshinchi qo'l qayerdan keldi? Boringi, qanaqasiga beshta bo'ladi, to'rtta-ku. Sana, sana. Bir, ikki, uch, to'rtta ekan. Lekin nimaga endi menga beshta ko'rindi? Kayfingiz oshib qolgandi, jongina. Ishyapman-ku. Ha, nima bo'ldi, shahzoda? Shahzoda nozga kim danay soldi? Beshinchi qo'l. Beshinchi qo'l. Yo'q, qo'yingi. Ikkitasi sizniki, ikkitasi meniki. Ana beshinchisi. Seni quchoqladi. Bu sizni qo'lingiz-ku. Meni? Siz quchoqlayapsiz-ku. Qanaqasiga meni qo'lim? Bir, ikki, uch, to'rt. Ushladim. Beshinchi qo'l ushladim. Bu beshinchi qo'l emas, qonun qo'li. Qonun qo'li har qanday gunohkorni jazolagay. Qonun qo'li nima deydi, meni ketimga tushgan ekan. Gunoh ishga qo'l urgansan. Ha, butun qishloq shu haqda gapiryapti. Zang bosgan to'ponchaga o'q solinsa, na chiqarmish, na otilarmish. Siz roji sohibga shunga o'xshagan dori berganmishsiz. Nikoh kechasi roji sohibni ahvoli shunaqa bo'pti. Siz aldaganmishsiz. Men roji sohibni aldamanmi? O'zi ko'ga o'yni aldagan. Qanaqa qilib aldadilar, shahzoda? Nima? Ovozingiz chiqmayapti-ku. Nimaga ovozim chiqarkan?
Havani hem kulağı varmış. Eğer geplerim raca sahibiyeti borsa var mı? Ular menen ne? Azizden şamal osini. Kulağım ge ayta kalin. Raca sahib uyakta tursun. Havai hem iştmeydi bola kalin. Vay ulay, rostam mı? Shankar, bechora qizning umrini qazon qilishibdi. Gunohi hammamizga uradi endi, xudoya. Bir mushtiparni ko'zidan nohaq to'kilgan yosh o'sha yerni fayzini ko'taradi degan. Men afsuslar, bu to'yga dadam ham aralashgan. Bechora qiz. Shankar, u nima qilyapti? Roji baxtimni gulxonga aylantirdi. Sen esa unga o't qo'yding. Hayotimni o'lmasimdan do'zoxga aylantirding. Xo'jayiningdan tegadigan arzimagan sadaqa evaziga umrimni xazon qilding. Inson hayoti senga o'yinchoqmi? Shunchalik ham vijdonsizlik qilasanmi? Menga uylanmas ekansan. Nima uchun suratingni yubording? Mana bu suratni nimaga yubording? Bu suratni ko'rgach, shirin baxtli hayotni orzu qilgandim. Bir umr menga yo'ldosh bo'ladi deb umid qilgandim. Hayotimni sening hayoting bilan boshlashga qaror qilgandim. Lekin sen meni laqillatding. Yuborgan surating bilan aldading. To'y ham soxta edi. Qani gapir. Nima uchun bunday qilding? Nima haqqing bor? Nima sababdan bunday qilasan? Nima uchun? Qaysi gunohim uchun mendan o'ch olmoqchisan? O'lmoqchi bo'lsam, o'lishga ham yo'l qo'ymaysan. Senga nima yomonlik qilgandim? Gapirsang-chi. Javob ber, javob. Kimdan javob kutyapsiz? Kimdan so'rayapsiz? Bu sizning savollaringizga javob bera olmaydi. Balkim siz bilmassiz. U gapira olmaydi. Soqov. Ba'zi g'arib bechoralar zaboni bo'lsa ham, boylar oldida soqovlardek hayot kechirishga majbur bo'ladilar. Bu bechora ham bolaligidan Roja sohibning oyog'i tagida xizmatini qilib kelyapti. Ammo u bu zulmga sherik emas. U hammasidan bexabar. Unda gunoh yo'q, u begunoh. Meni. Roji sohib, bugun yana ko'p ichdingiz. Ha, ichdim. Do'stim uylanganim sharofatiga bazm uyushtirdi. Men esa yolg'izman. Xotinim yonimda emas. Chidolmayman. Xotin erning oyog'i ostida bo'lish kerak, qaysar qiz. Unga ko'rsatib qo'yaman. Qaysarlik qilishni shoshmay tursin. Bugun men bo'sh kelib bo'lman. Uxlash yo'q. Uxlamayman. Uxlatmayman. Mana. Mana. Sovuq suvda yuzimni yuvdim. Kayfim bo'shdi. O'zimga keldim. Mana qara. Ko'zlarimni ochib o'tiribman. Yo'q. Yo'q. Yordam bering. Shankar. Oh.
Meni urmoqchimisan? Ur! Urmoqchimisan? Meni urasanmi? Buni sen hali bir yechimga qo'l ko'tardingmi? Yo'q. Seni joying oyog'imning tagida. İki çakalı kul. Yok. Bridgeme yok. Buldu kal. Bridgeme. Beni işin kardeşiyken sen kim bopsan? Ne yok. Bridgeme yok. Kandı cüraç kıldın. Yok. Vurma onu Bridgeme. Varamı. İt başa. Ne böyle yaptı Bridgeme? Ne böyle şankarını uğruyor yapsan? O yüzden sorayın. Siz qilayotganingizda mana bu yaramas Benzi bilan don olishib. Mana bugun ikkovini ushlab oldim. O'zim borgandim yoniga, o'zim. Unda aybi yo'q. Nonkor. Sen hali menga xiyonat qildingmi? O'zingga xizmatkorimni teng ko'ribsan-da. Chanqoqingni shunday qondiraykki. Bir umr jahannam o'tida. Yongandek yongin. Chandabay, saroyimdagi bu olmos bugundan e'tiboran har tun sizni bozoringizda sotilishi kerak. Bundan buyon uning o'rni saroyda emas, shu yerda. Yaramas. Kechir Shankar. Sen haqingda yomon xayolga boribman. स्वरदित्याय वनाय स्वाहा ओम अग्नियाय स्वाहा बेटी qizim er xudo yangliq erning xizmatda bo'lmoqlik xotinning farzidir ayol eri uchun yashaydi eri uchun jon beradi hayotini eriga baxshida qiladi shuning uchun hozir men aytgan gaplarni birga qaytar mening erim mening xudoyim
Qalbingda, ongingda faqat umr yo'ldoshing chehrasini tasavvur qil. Ayt qizim, mening erim, mening xudoyim. Uning aytganlarini ikki qilmay bajarmoqlik mening burchim. Gapir qizim, mening erim, mening xudoyim. Ayt qizim, ayt. Bye.
Aşok? Hay, karay, Aşok geldi. İyi, geldim Aşok. Hak bayınız nale. Bunda hat haberim vermezsen. Kop yaşa, seni kutuyorum gözümüz turt buldu. Kurma genimizde hem anca buldu. Haricden biz genim at geldin oğlum. Gori kanı. Gori yapan git gelin. Git gel. Hayır gel. Yürge bir vardık. Ne mi gel? Taklifin aman olmadayım. Şunmadım. Singlimni mendan so'ramay turmushga uzatdinglarmi? Qayerga? Kimga? Obro'li xonadonning bekasi bu mazax qilib yashayapti. Ularni boyliklarini aytib ham yetib ham bo'lmaydi. O'ri juda baxtli o'g'lim. Kuyov rostakamiga shahzoda Roja. Ha. Roja? Akendan xat keldi. Seni ko'rgani kelayotganmish. Mabodo o'zboshimchalik qilib, oilaviy sharoiting haqida gapirsang, tiriklay yerga tiqaman. Ko'z oldingda majaqlab yoqib tashlayman. Roja sog' qanalar? Men bu yerdaman, qaynijon. Siz? Ha. Men singling Gourini eri bo'laman. Ha aka. Ular kuyovingiz qonuniy eri. Akajon. Akajon. Nega yig'layapsan? To'yga nimaga kelmadingiz akajon? Gouri, qaytganimdan keyin to'yim bo'lganini bildim. Akajon. Agar to'yimda bo'lganingizda hayotdan armonsiz o'tardim. Gori, baxtli emasmisan? Nega ekan? Baxtliman. Behad xursandman. Bunday baxt boshqa hech kimga nasib qilmagan bo'lsa kerak. Baxtim shunchalar quvonchga to'la bo'lishini hatto xayolimga ham keltirmagandim. Ko'ring aka. Qarang. Bu muhtasham saroy, bu shon-shavkat, bu izzat. Gori, bu yerga kelguncha har xil xayollarga borgandim. Mana endi seni ko'rib, ko'nglim taskin topdi. Endi xotirjam uyga qaytsam ham bo'ladi. Roja sohib, umrim oxirigacha sizdan minnatdor bo'laman. Biz g'ariblarni o'zingizga teng ko'ribsiz. Xayr. Men boray. Voy qayni. Biroz dam olib, ulbul tarovul qilsang-chi. Hozirgina yo'ldan keldingku. Rahmat. Lekin singil kelin bo'lib tushgan xonadonda bir urvoq yoda tursin. Bir qultum suv ichish ham udumlarimizga to'g'ri kelmaydi. Ha ha, akam to'g'ri gapiryaptilar. Sizlarning udumlaringizni qanday buzishi mumkin? Mayli. Boraver. Baxtli bo'l. Ha ha ha!
Qo'y o'ke, aravani to'xtatchi. O'ke, aravani to'xtatchi. Nima gap? Nimalar deyapsan? Hech narsaga tushunmayapman. Singlingiz aldashgan. Uni bu yerdan olib keting. Seni bu libosda ko'rib, yalada zavqlanib ketdim, Gauri. Bugun ravanga aylanaman. Endi qo'yib yuborib bo'lmayman. Sen meni xotinimsan. Gauri. Hayoting do'zaxga aylangan bo'lsa ham, indamay yuribsanmi? Akajon, tezroq bu yerdan keting. Ular juda ham yomon, juda ham xavfli odamlar. Tezroq keta qoling. Roja Sohib. Siz singlimni aldab, unga uylanibsiz. Uni baxtiga zomin bo'lsiz. Lekin akasi hali tirik. Singlim bu do'zaxda bir lahza ham qolmaydi. Yur, Gauri. Akajon. Akajon. Qo'lingdan kelmaydi. U meni qonuniy xotinim. Kechqariga olib ketolmaysan. Ahmoq. Saroyimning darvozalarini ko'rdingmi? Har bir darvozada o'lim og'iz ochib, o'ljasini kutib turibdi. Seni ajalning o'zi bu yerga boshlab kelgan. Singlimni bu yerdan olib keta olmadim. Sen olib ket uni. Men Gorini senga topshirdim. Shankar. Shankar. Menga ko'rsatgan oqibating shumi, it? Shankar! Ushlanglar u ko'rdamakni. Ha!
Yo'q, Brijva. U menga tiriklay kerak. Ushlanglar. Dünyaga ravona bo'lishdi. Menga qara, Brijva. Sen Shankarni bilmaysan. Uni murdasini ko'rmaguncha ishonmayman. Yo tirigini, yo o'ligini topganlaring. Ko'r nimak. Shankardan xabar bormi? Daryoni boshidan oxirigacha tekshirib ko'rdik. Yaxshi qidirmagansanlar. Qarab turib, men urinib ko'raman. Ko'rdinglarmi? Men urinib ko'rdim, o'ldirdim. Shankar bilan Gourini endi o'zim qidiraman. Sohib, sizga unaqa Gourilardan mingtasini qatorlatib tashlayman. Qo'ying endi o'shani. Yo'q. U xotinimda. Uni olib qochib qalbimni yaraladi. Yaramga faqat ikkisini o'ligi malham bo'ladi. O'rmonni injirig'ini chiqarib, ularni topmaguncha tinch o'tira olmayman. Komissar, Yuvundixor Shankarni nonko'rlik qilganini eshitdingmi? Shuning uchun yigitlarimni olib yordamga keldim. Ularni bu borada tajribalari katta. Isqvor itlardek ularni qidirib topishadi. Xotirjam bo'lavering. Brijva! Brijva! Ular Shankarning vafodor itlari edi. Baribir bizga pand berishardi. Ha, to'g'ri qilding. Soqchilar, sizlar Brijva bilan birga ularni o'rmondan qidiringlar. Biz komissar bilan vertolyotda qidiramiz. Orqaga qaytar, tezroq.
Oy, Brijva, qayerga boshlab ketyapsan? Borgan sari ichkarilab ketyapmiz-ku. Nima, men qoplonmidim? Yo, ayolmidim? O'rmonga olib kelasan. Nima, men o'zi? Birorta hayvonga yem bo'lmasa gidik ish qilib. Sir. Topildimi? Qaray, oyoq izlari. Sir. Buni qarang. Junka. Sirg'a. Bosh atrofda ekan. Aka, Abirjuva. Ha, bayon. Taxminingiz to'g'ri chiqdi. Sahiniklar. Nima? Ha, do'stlar. Ikkovi ham tirik ekan. Shunaqa deb. Gorini sirg'asi topildi. Ikkovini oyoq izlari ham bor. Oyoq izlari qaysi tomonga ketgan? Ular daryo bo'ylab toqqa qarab ketishgan. Iziga tushinglar. Hop aka. Daryoni boshlanishiga, orqaga. Xudo urdi. Topildimi? Topilmadi aka. Qorong'ida tushib qolyapti. Peshindan beri qidiramiz. Qayerda ekan hayvonga yem bo'lganlar? Xuddi o'sha kishkantlik tunni uzunligini qara endi. La'nati. Sohib, tezroq ovqatlanib oling. Ovqat qolmayapti. Yemayman. Roja sohib, iltimos. Biroz tamaddi qilib oling. Yo'q. Qoyili, ovqat yeyish uchun yashab, ovqat topish uchun o'lib ketayotgan zamonda Roja sohib ovqatdan arazlayaptilar. O'rmonda hozircha bir nima yeb turibmiz. Ertaga bo'ladimi, yo'qmi? Bugunku ovqat yeyamiz. Ertaga biror hayvon bizni yeb yubormasa edi. Komandir, kes suv olib kel. Gaz sizdan bo'lsin. Hech qisi yo'q. O'zim olib kelaman.
Vay ülkeler, bir gelişip yamayan yüreğilik, orman kalın eken. Arkadaki adamı uçur geçsem, bilmeyi kolamız. Vay, arkamdakiler kanı, hayırda kaldılar. Asıl karşıtı mı? Ya, bu kanaka tamas ya. Hazırlaşmaların, paska çiğler. Çiğler diyem ben. Brijva! Brijva! Yine iki ters gitti. Şenker yaban çıkıp kaldı ki. Demek şu atrafta. Kadırınlar ularına, kadırınlar! Brijva, Brijva, koy oşa Şankar'ı. Tamam buldu. Ne buldu? Ormanını cehennemge eğlentirip hemen birin ketimleri bu dünyaya yönet yetti. Sakov İngiz kimlidir kır, kimlidir çöla, kimlidir mayıp kılmaya koymaydı şekilli. Bu karanfur miyim bile kocak şey yaptı mı? Kayağda hemen çırparak kılıp öldür yaptı. Şaşmet, tahminlerim doğru çıkı yaptı. O pıhını yorgen korunadı. Canımız samanlık da bir yerden ketkenimiz makul. Demek biz yengildik deyip kete vererken biz de ha? Ki... Şir odam xor bo'lgach, ovchini ta'qib qilaveradi. Va mag'rur gapni gapirmang. Komissar sohibni gapga quloq solmasak, holimizga maymunlar yig'laydi. Qishloqdagilar Shankarni bolalarga o'rnak qilib ko'rsatadigan bo'lishadi. Go'yo uramu, boshqalar Ravanga o'xshab qoladi. Nima dedingiz? Ravan sohib? Roza sohib. Roza sohib, siz o'zingiz biror nima deding? Ha, to'g'ri. Orqaga qaytamiz. Tenhai, tenhai, tenhai.
तन्हाई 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 दोनों को पास ले आई प्यार में बह गए दो दिल मौज ये कैसी आई रहा है दर्द का तेरे एहसास रहा है तेरा एहसास मेरे पास रहा है एक तुझे बस मेरी लगन थी बात ये देर से समझ में आई तन्हाई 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 दोनों Men kimman? Ko'rnamak. Itvachal. Dolmol, ishq to'fonini to'g'ri biladimi? Hech qachon, hech qachon. Mana ko'rasan, Shankarga o'xshab, men ham Rossiyadan o'q qochib ketaman. Qo'lingdan kelsa qo'ja. Rojaga o'xshagan boyvachchalar bo'lmaganda, tabibchilik bilan kun ko'rayotgan dadam nima qilarlar? Ana, dadam bizga kelyaptilar. Qara, shimshayib kelishlaridan kayfiyatlari yo'q o'xshaydi. Keling, dadam. Rangingizda rang yo'q tinchlikmi? Hayolingiz parishon ko'rinadi. Gapirsangizchi. Gapirsangizchi, gapiring. O'g'lim. O'shanda to'g'ri aytgan ekansan.
Yosh qizlar deb qari choy uzatilsa, oqibati yomon bo'ladi. Yolg'on umr qisqa ekan. Endi ishondim. Shankar boplanib, baqray turib-turib Gourini olib qochib ketdi. Uzoqqa qochisha olmadi. Roja tutib olib ularni. Yo'g'ay, nimalar deysiz? Ikkovini ham tutib olib o'ldirdi. O'ldirdi? Hozirgina saroyda eshitdim. Roja ularni o'ldiribdi. Yo'q. Biram chiroyli gul keltiribsiz-ku, Roja sohib. Bu gul oddiy gul emas, Chandabay. Bu qizga hayotim to'g'ridan joy bergandim, lekin ko'rnamak menga xiyonat qildi. Hidlangan gulni bog'imda saqlamayman. Rostdan ham ko'rnamak ekan, sizdek oliy himmat insonga xiyonat qilgan bo'lsa. Ha, bir nonko'r qulim Shankar bilan qochdi. Uni ko'g'ziga pichoq tortib, u dunyoga ravona qildim. Nega bunisini omon qoldirdingiz? Bu haromini ham o'ldirishim mumkin edi. Lekin joniga aro kiritardi. Men uni har daqiqada, har palmare, yo'q, har nafas olganida qayta-qayta o'lib, tirilishini istayman. O'lim kutganida, o'lim undan yuz o'girishini istayman. Uning jismidan eng pastkash, qallob, sharobxo'r, badbo'ylik kimsalar foydalansin deyman, manjalaqi. O'g'lim, turishga urinma. Yaralaring hali bitgani yo'q. Turgudek bo'lsang, badaningdagi bitayotgan jarohatlaring yana ochilib ketishi mumkin. Yotaver. O'g'lim, oyoq-qo'llaring sinibdi. Seni amallab bu yerga olib kelganimizda chalajon zo'rg'a nafas olayotgan eding. O'g'lim, sen soqovsan. Aytgancha, tomog'ingdagi tolalar negadir kuyib ketgan ekan.
lekin tomog'ini tikayotganimda birtilib qolgan narsalarni ko'rdim. Shu sabab ovozing chiqmasdi. Men ularni tozalab, ochib qo'ydim. Balkim sen gapirarsan. Bo'lsa koge. Sen soqov bo'lib tug'ilmagansan, o'g'lim. Sen bilan baxtsiz voqea sodir bo'lganga o'xshaydi. Shundaymi? Nima bo'lgandi, o'g'lim? Dada! Dada, sizga ovqat olib keldim. Qariya! O, qariya! O'g'ling Shankar chaqiryapti. Tezroq bo'la qol. Ketyapman. Xo'jayin. Ha. Xo'jayin. Ha. Xo'jayin, qarang nima topdim. Qarang, ko'mir ichida nimadir to'g'lanyapti. Nima bo'lishi mumkin, ha? Ya. Olmos? Nima? Olmos? Oy. Ko'mir konida olmos? Ko'mir konida olmos? Men endi boyib ketadigan bo'ldim. Onasi. Onasi. Qara. Ko'mir konida olmos topib oldim. Katta xo'jayin kelsalar, bu olmosni topgan joyimni ularga ko'rsataman. Menga mukofot puli beradilar. Kambag'allikdan qutulamiz. Shankarni o'qitamiz. Katta odam qilamiz. Ha ha. Qishloqqa borib hammaga ota-onamni o'ldirganliklarini aytib beraman. Qotillar! Aytib beraman. Qo'yvaring meni. Qo'yvaring. Keyin nima bo'ldi, o'g'lim? Inspektor sahib, qotilni tezda aniqlashingizni talab qilaman. Qaysi ablah o'ldirdi Xariya bilan xotinini? Qani gapiring, kim qildi? Men shu konda boshqaruvchiman. Ularning hayotiga men javob beraman. Bu bechora bolani og'ziga cho'x solib, soqov qilgan kim? Endi u bir umr gapirolmaydi. Lekin u ko'r emas. Bu bola qotillarni taniydi. Ular jazodan qochib qutulisha olmaydi. Ular albatta jazosini olishadi. Shankar, o'g'lim. Bor qara. Qarakin. Ota-onangdan judo qilgan yaramasni qidir. Bor. O'shalarmi? Ota-onangni o'ldirgan o'shalarmi? Inspektor sohib, ushlang ularni. Bu yerdan juftakni rostlash kerak. Qotillar o'ldirildimi? Ha, o'ldirildi. Ular qidiruvdagi xavfli jinoyatchilar ekan. O'sh chog'ida bizga o'q uzishdi. Keyin otishmada otib o'ldirildi. Haq jazosini olishibdi. Ko'rdingmi, Shankar? Qonun ota-onangni qotillardan o'ch opti. Bugundan sen meni tarbiyamda bo'lasan. O'zim senga otalik qilaman. Qayg'urma, o'g'lim. Ya, va, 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 va,
Çantabayı, asıl olmasını içkarıya da gitip koyun ekansız da, ha? Ha ya? Bir kişkeni hocat. Bu güller atayım sizler için kiltirilgen ku. Menga qarang, Chandabayi. Istaganicha haq to'lashga tayyormiz. Ay, birodar. Men bir bora qo'l tekizish uchun borimni ham berishga roziman. Unga yaqinlashmang. Qo'lingizni tekizib ko'ringlarchi. Nima deding? Ha. Bu yerga olib kelganlarda meni himoya qiladigan hech kim yo'q edi. Uni esa himoya qiladigan men borman. Bu bir insonning chin muhabbati, uni omonati. O'sha inson oldida esa men bir umr qarzdorman. Onu badnom qilib nomusini bulg'ashlariga yo'l qo'ymayman. Yur, Gori. Gori, qanday joyga kelib qolganingni bilmaysan. Roji ikkimizni ham hayotimizni xazon qildi. U ustiga ustak Shankarni, Shankarni o'ldirdi. Yo'q. Yo'q. U meni chaqirdi. Uni ovozini eshitdim, Bindi. U tirik. U tirik. Guri. Soqov gapirmaydi. Bilaman. Haqiqat achchiq. Lekin bu hayotda yashash uchun achchiq haqiqatni tan olishga to'g'ri keladi. Yo'q. Men tan olmayman. Hech qachon tan olmayman. Meni Shankarim o'lishi mumkin emas. Xudoyim bunchalar menga toshbag'irlik qilmas. O'tirik. O'tirik. Tirik. सबसे बड़ा है
Son dasturidan so'ng tomosha qilishingiz mumkin. Bular bizning chet eldagi sheriklarimiz, yaqin hamkorlarimiz aka. Sherikchilik kim bo'lgan? Ular meni yoshlikdagi do'stlarim. Roja sohib. Roja sohib. Marhabo azizlarim. Roja sohib. Salomatlik uchun. Do'stlar bo'ldi jam ulu jam. Qani ko'raylik may to'la jam. Roja sohib, qani bir olmoslaringizni ko'rsating. Hozir ko'rsataman. Mana. Ip, hammasi shumi? Men shoshmasdan, oz-ozdan ko'rsataman. Bo'lmasa qonun himoyachilarining ko'zlari tegadi. Xona yorganlardan sizda. O'shanda har yana olmoslarni qo'lga kiritmaganimda bu kunlar hayot edi. Rejani puxta tuzasiz, Roja sohib. Har yana o'limidan keyin inspektor sohib yordamida ikki murdaga jon ato qildirib xorijga jo'natib yubordingiz. Shu bahona olmos biznesini ham yo'lga qo'ydingiz. Qonun nazarida ikkalangiz ham shu kunda begunohsiz. Ya'ni murdalarni hibsga olib bo'lmaydi. Sizlar esa 20 yil oldingi murdalarsiz. Hoy Roja sohib. Kechirasiz u. Bu deyman, sochingizga o'xshishi bilan maishatam barham topdi shekilli. Derizda quvvatim qolmagandir, ha? Belimda quvvatim hali bor. Sizlarga bugun shunday bir jononni ko'rsataykiki, hayratdan dillaringiz guldek yashnab ketsin. Roja sohib, undan umidingizni uzavering. Nimaga? Gourini shuncha urinsam ham olib kela olmadim. Gouri? Gapira qol. Benzin quturgan itdek uni yoniga hech kimni yaqinlashtirmayapti. Nima?
Eşitiyapsan mı Bridge'va? Bindi ya bunca şicaatı kayakını attı ha? Raja sahib. Bitti yarım da Gori'ye karab koysayım oşu bindiye giz taşlanıp geti yaptı. Ha? Raja sahib. Gori trik mi? Biz üçün olgan. Lekin kayıtta kayıtta ölüm tapış üçün. Onu aman kaldırken ben. Yok! Yok! Sevgimeyler önce! Onu yıkılmayın! Onu yıkılmayın! Kuna hakkı onu yıkılmayın! Biliyorsun çordu! Onu yıkılmayın! Onu yıkılmayın! Değilmez! Değil! Yok! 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 Kayak git yapsan! Nima uchun uni himoya qilyapsan? Bu axir hammadan qolgan iflos fohishaku. Qo'ldan qo'lga o'tib, adoyi tamom bo'lgan haromini himoya qilgandan ko'ra o'z taqdiring haqida o'ylab ko'rsang bo'lardi. Qo'yinglar. Bu Kashmir guli. Tomosha qilinglar. Ko'ringlar. Xohlagancha ko'rib qolinglar. Ko'rganga pul olinmaydi. Iye. Oyday chehrangni buzib turgan narsa nima ekan? Qanday nozanim. Zulfim aytmaysiz. Qolganingdan, tiling chiqqanidan, nima foyda? Diyor avaz. Ajaldan qochib, yana ajalga ro'baro kelding. Ichimgan haroma. Ajal kimni tanlashini, sen qayoqdan bilasan, Brijva? Ajal bilan o'ynashib kelayotgan odamni, o'lim bilan qo'rqityapsanmi? Qo'rqityotganim yo'q. Senga soya solib turgan ajalni ko'rsatmoqchiman. Kafantek ustingda turibdi. Ana qara. Qani, qani, qani. Qani. Ikki qadam nima? Yuz qadam ortga chekan. Ajaldan baribir qochib qutula olmaysan. Oh!
Aca. Men uni sotib olganman. Sotib olganman, ber. Men seni o'lim bozorida bo'laklarga bo'lib sotib kelyapman. Nima? Kimsan? Eslab ko'r. Bir siqim olmas uchun otam Xariyani, onamni o'ldirgandilaring. Shankar? Ha, Shankar. Bundan 20 yil muqaddam senlar sepgan düşmanlik urug'i. Bugun ulkan to'siq bo'lib qarshingda turibsan. Ulkan to'siq bo'lib? Men uni majaqlab tashlay olaman. Yo'q. Osongina o'lim topmaysan. Avvalo shu uchinchi odamning ismini aytasan. Og'zimga ko'mir cho'g'ini solgan kim edi? Shankar, gapir uchinchi kim edi? Shankar. Gapir. Uchinchi odam Roja sohib edi. Shankar, qo'y yuborma. Qo'y yuborma, iltimos. Shankar, qo'y yuborma. Qo'y yuborma, Shankar. Qo'y yuborma. Shundan so'ng yana gapira boshladim. Nimaga bunaqa qarayapsan? Gaplaringga quloq solib o'tiraversam deyman. Doim eshitsam. Faqat eshitsam. O'zing haqingda gapirmaysanmi? Senga yetishgach, hamma g'amlardan forig' bo'ldim. O'tmishimni unutdim. Yur, Shankar. Bu yerlardan bosh olib uzoqlarga ketaylik.
u yerda sen va men o'z olamimiz bo'lsin. Hayotimni do'zaxga aylantirganlarni bolalik muqullikka, sevgilimni xo'rlaganlarni omon qoldirib a? Kim o? Bir rahat için geldi. Kuzumda korunu yaptı mı? Vay oğlum dur. Dur sen ki. Tule. Okula ses ki. Kana kadar şarpa kırma olsun oğlum diyoruz. Hani müste yap ki. Sen ona sen geçirdin sana. Kana. Uyadı. Qanaqa sharpa? Odam o'z bolasi deb shunaqa qo'rqitadimi? Yana bitti bo'y o'g'lingizni ya. Bu ikki qanaqa sharpa kirishi mumkin? Topgan gapingizni qaranglar. Nimaga shushsan? Qadir, yurmagin. Babu, shankarni ruh ko'rmayapti. Siz derazadan chiqing, men eshikdan chiqaman. Derazada turibdi. Unda ikkalamiz eshikdan chiqamiz. Sharpa. Barcha. Kechiring, ruh janoblari. Barcha qilgan gunohlarim uchun kechirim so'rayman. Men ruhmasman. Dedem gapiryapti. Shanka soqovdi-ku. Ruhi gapirarkan. Bu o'zimdan bitvoy, nega qo'rqasan? Ushlab ko'r. Ushla. Kechukirdik. Qo'lingni tekisa ko'rma. O'lib qolasan. O'lib qolasan. Dada. Bu Shankar. Bu o'zimizni Shankarimiz. Shankar tiriymasan. Shankar, Shankar tirik ekan, Shankar. Bu qanaqasi bo'ldi og'ayni? Roja seni o'ldirdim degandik. Demak, yolg'on gapirgan ekanda. Yelkamdagi intiqom toshi shunchalar og'ir ekanki, hatto o'lim mendan yuz o'girdi. Shankar, meni qalbimni ham gunohlar toshi bosib yotibdi. Senga yordam bersam, sal bo'lsam yengil tortaman. Ha. Men sen bilan birgaman, Shankar. Ofarin dada, ofarin. Bugun birinchi marta sizni bag'rimga bosgim kelib ketdi dada. Dadajon. Orqamizga xanjar urgan o'sha dushman kim ekan? Kutib kunduzi hammaning ko'z oldida qotillik sodir qilinsa-ya, tajribali komissar bo'la turib, shuni ham aniqlay olmadingmi? Nima qilay, Roja sohib? Kimdan so'ramay, ko'rmay qoldim deydi. Go'yo kimdir? Osmondan tushib uyushtirgandek gapirasan, a? Sohib? Bu kim? Ranvir. Qaray, bo'ynida nimadir bor. Olingchi. Dushmaningizdan bo'lmasin tag'in. Izingga tushganlar. Men bir jivoningni qotilaman. Bu murdani ham men yubordim. Lekin ming afsuski, uni ro'kach qilolmaysan. Chunki bu kimsa 20 yil oldin hujjatlarda o'lib bo'lgan. Kimning ovozi ekan deb bosh qotirayotgandirsan. Bu ajal ovozi. Bu ovoz endi senga tinchlik bermaydi. Har doim qaronda senga yugurdaklaringga ajal yaqinlashayotganidan darak berib turadi. Chunki men intiqom olishga shaylangan bir parcha cho'g' bo'laman. Shu parcha cho'g' alanga olish arafasida. Senlar ana shu olovda birin ketin yonib kulga aylanasanlar. Ranvirdan so'ng navbat dilavarga, undan so'ng komissarga, so'ng esa
senga roja. Men aytmadim. Xayriyat. Hammalar ketib qolsanglar, men bir o'zim nima qilaman? Roja sohib. Hey. Bu dushman kim bo'lishi mumkin? Alo? Alo. Dilavar, hayoting xavf ostida. Nima? Qatra? Qanaqa xavf, Roja sohib? Roja sohib. Izinga cho'x tushgan. Cho'x? Qanaqa cho'x? O't oldiradigan, kuydirib kul qiladigan cho'x deyapman senga. Obbo, Roja sohib, hech nima tushunmayapman. Qarshimda Ranzir yotibdi. Yotibdi? O'lgan. O'lgan? Kim o'ldirdi? Cho'x o'ldirdi. Tez saroyga yetib kel, kalla varam. Yordam bering. Sen? U meni o'ldirib qo'yadi. O'ldirib qo'yadi. Kim o'ldiradi? Cho'x. Cho'x? Ha, o'sha do'stingiz Ranvirni o'ldirgan. Nima? Yuring, yuring, tezroq yuring. Roja sohibni saroyi u tomonda-ku. U o'sha tomondan kelyapti. Bu tomonga yuring, bu tomonga. To'xta, to'xta. Qayerga olib kelding? Bu ko'mir koni-ku. Siz olmas koniga olib boraman deganmidi? Meni nimaga bu yerga olib kelding? Siz bilan yolg'iz uchrashmoqchi. Men bilan? Kim uchrashmoqchi? Shankar. Shankar? Kim u Shankar? Xariyani o'g'li. Senlar og'ziga cho'x solgan. Shankar. Nima? Kalat. Shunaqaga o'xshaydi. Bir ham chiroyli ko'rinyaptiki. Sen maza qilasan. Dilavar? Dilavar? Dilavar, Roja sohib. Tanidingmi? Bu o'sha.
Bundan 20 yıl muqaddam. Qariyani o'ldirgan dilovar bo'ladi. Bo'yasi o'sha inspektor. Go'yo uni otib o'ldirgan bo'lib, jinoyat izini yo'qotgan. Soqchilar, gapirayotgan odam kimligini aniqlang. Ishchi birodarlar, Qariya va xotinining qotili. Bu Roja. Tuhmat, u yolg'on gapiryapti. Ko'mir konidan topilgan bir parcha olmosga egador bo'lish uchun bu pastkash Roja ikki insonni hayotdan judo qildi. Tuhmat qilyapti. Ey birodarlar, uni gaplari yolg'on. Bu odamlar orasida inson qiyofasida yurgan bo'ri, ishchilar qonini soruvchi zuluk. Kimsan o'zing? Nimaga chiqmaysan? Axir bu Shankar-ku. Men qilgan kirdikorlaringga tirik guvohman. Seni topshirig'ing bilan ota-onamni o'ldirishdi. Guvohlik beraman deganimda. Og'zimga shox solib, ovozimdan judo qilding. Qotillarni taniganimda sen inspektor bilan til biriktirib, go'yo ularni o'ziga chiqarib, men va boshqalarni ishontirishga erishding. Ishontirishga. Yo'q, 20 yil. Ota-ona mehrisiz, azob-uqubatda, yetimlikda, qul bo'lib, vafodor itday. Saroyingda xizmatingni qilib keldim. Sendek shaytonni xudodek ko'rib, sajda qilib keldim. Bugun xudoyim haqiqatni ko'rsatib, ko'zimni ochdi. Hammasi uchun javob berasan. Qoyil. Birodarlar, eng katta gunohkor uni o'zi. Meni xizmatimda bo'la turib, xotinimni olib qochib ketdi. Jazodan qutulib qolish uchun bo'lmag'ur ertakni to'qib o'tiribdi. Ertakni u emas, Roja to'qiyapti. Men hech qachon uni xotini bo'lmaganman. U meni aldab, to'y qilgandi, uyushtirilgandi. Gapiring. Ha, to'g'ri, biz boylik vasosasida unga Shankarning suratini ko'rsatib, turmushga chiqishga ko'ndirdik. Gapir, Roja. Shu gap to'g'rimi? U nima ham derdi? Mana, men hammasini aytib beraman. U nafaqat Gavrini aldadi. Qishlog'imizdagi barcha zo'ravonliklarni, qotilliklarni sababchisi bo'lgan. Mana bugun haqiqatni aytishga imkon bo'ldi. O'chir. Kechirim qo'yadilar. Dadamning dunyoqarashi butunlay o'zgardi. Ey Roja, shu kungacha dadam tayyorlagan dorilarni yutib kelding. Endi bir ko'mirni ham totib ko'ringchi. O'rlaringni. Otlaring. Yaramaz.
Shankar. Yaramaz. Shankar, yok. Shankar, değil. Atraf kumur. Jacob. Yanıp çetişi mümkün. Ot getirdi. Ben seni bakkan manu. Kul kılış için. Hayatını saklap kogan man. Canini saklaş için. Kulak sal Shankar. Adette olgan adam küldürüledi. Beni tiriklayıp küldürür almaysan. Bur sana. Yine şuru gidi. Ağzım ki kumur çoğunu salıp sen boşla kendin. Bugün öşe parça çoğ alenge alıp seni kul gaylandırdı. Seni Roja. Yok Şakar. Yok. Yalvara ben. Yok. Bu da hakkı yalvara ben. Undeyim ben. Yok. Yok.